Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib videoga like bosishni unutmang. Ummon guruhining sobiq a'zosi Zohid Rixsiyev avtohalokatga uchragan edi. Zohidni hozirda ahvoli yaxshi. Bu haqda uning do'sti Shohruh xabar berdi. Zohid Rixsiyevga bosh miyalat yeyishi, chap yelka yumshoq to'qimalari lat yeyishi, koma 1-2 daraja tashxisi qo'yilgan deydi xabarda. Eslatib o'tamiz, Zohid Rixsiyev 1990-yil 20-mart kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Oilada 2 farzand bo'lib, uning bir singlisi bor. Zohidning san'atga bo'lgan qiziqishi maktab vaqtidanoq boshlanadi. 10 yoshida san'at olamiga o'zining birinchi qadamini qo'yadi. İlk ijro etgan taronasi Qalbimda bahor deb nomlangan.